Alaykum akalar, ukalar. Mana g'ishtlarimiz bor. G'ishtlarimiz quyilyapti yana. Mana oltili g'ishtlar chiroyli, standart. Mana sizlar uchun qurilyapti. Mana g'ishtlarimiz. Ko'ring. Zakaz qilaverasizlar. Telefon qilasizlar, telefon nomerida shu o'rtasiga, videoning o'rtasiga yozib jo'nataman. Mana loyimizni ham ko'rsatamiz. Loylarni qanaqa pishirib, qanaqa quyishlarni. Mana loyimiz, mana bu tayyori pishgan loy, mana bu mana suv urib qo'yilgan bu kecha. Mana shunday qilib, mana chiroyli qilib, mana keyin bu yerdan 2 marta chovulib olinadi. Bunday qilib pishirib qo'yilib, keyin quyiladi. Mana g'ishtlarimiz. Yaxshi standart g'ishtlar mana. Yaqinroq ham ko'rsatishim mumkin. O'z avtoblar uchun mana. Mana g'ishtlar podriyat terilgan. Kundan kunga quyilyapti. Taklangani yo'q. Arqama ketgan zakazlar bor, olib borib berishlari bilan gaplashyapmiz. Mana murojaat qilaverasizlar, telefon nomerini qog'ozamiz yana bir bor. Aka, ukalar, sizlar uchun mana shu g'ishtlar quyilyapti. Niyat qilganlar uy ko'taraman deganlar bosinglar gazini. Alaykum akalar, ukalar, mana g'ishtlarimiz bor. G'ishtlarimiz quyilyapti yana. Mana oltili g'ishtlar chiroyli, standart. Mana sizlar uchun qurilyapti. Mana g'ishtlarimiz. Ko'ring. Zakaz qilaverasizlar. Telefon qilasizlar, telefon nomerida shu o'rtasiga, videoning o'rtasiga yozib jo'nataman. Mana loyimizni ham ko'rsatamiz. Loylarni qanaqa pishirib, qanaqa quyishlarni. Mana loyimiz, mana bu tayyori pishgan loy, mana bu mana suv urib qo'yilgan bu kecha. Mana shunday qilib, mana chiroyli qilib, mana keyin bu yerdan 2 marta chovulib olinadi. Bunday qilib pishirib qo'yilib, keyin quyiladi. Mana g'ishtlarimiz. Yaxshi standart g'ishtlar mana. Yaqinroq ham ko'rsatishim mumkin. O'z avtoblar uchun.